Chempion 24, полностью приложение yozib berildi, Yandeks yozib berildi, navigatorlar yozib berildi, полностью Telegram, YouTube, kerak приложение, YouTube, российский YouTube, qurolligacha bor, полностью mashinani настройка qilib berdim. Также bularga hozir eng активный bo'lgan, eng актуальный bo'lgan, eng modaga kirgan narsa, bu yoqda ko'rsanglar, Xitoy navigatori bo'lardi, ko'rdinglarmi? Endi bu yoqga Yandeks navigator. Qanaqa qilamiz? Shundoq kiramiz, bitta приложение shundoq bu yoqqa ko'chirasiz, bu yoqqa qo'ysangiz, bu yoqda ochiladi, bu yoqqa ochib turib, bundoq turib, bu yoqqa qo'ysangiz, bu yoqda ochiladi. Алиса, время скажи. 20 часов 23 минуты. Также bu yoqga YouTube, Waze, также boshqa приложение ham qo'yib ketaveraman, ahamiyat beringlar, juda yam удобно. Misol uchun, yo'lda ketyapsizlar, ekranga bundoq qarab o'tirmaysizlar. Bu joyga boradigan bo'lsanglar, oldinglarda полноценный ko'rsatib turadi yo'llarni, chapga, o'ngga qayrilib ketaverasizlar. И сопровождение ham bor, и голосовой сопровождение ham bor, удобный bo'ldi. Kimga agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, профессионально, именно профессионально, garantiyasi bilan butun umrga и полностью настройка si bilan mashina, o'zimga telefon qilaveringlar, kelaveringlar. Chempion 24, полностью приложение yozib berildi, Yandeks yozib berildi, navigatorlar yozib berildi, полностью Telegram, YouTube, kerak приложение, YouTube, российский YouTube, qurolligacha bor, полностью mashinani настройка qilib berdim. Также bularga hozir eng активный bo'lgan, eng актуальный bo'lgan, eng modaga kirgan narsa, bu yoqda ko'rsanglar, Xitoy navigatori bo'lardi, ko'rdinglarmi? Endi bu yoqga Yandeks navigator. Qanaqa qilamiz? Shundoq kiramiz, bitta приложение shundoq bu yoqqa ko'chirasiz, bu yoqqa qo'ysangiz, bu yoqda ochiladi, bu yoqqa ochib turib, bundoq turib, bu yoqqa qo'ysangiz, bu yoqda ochiladi. Алиса, время скажи. 20 часов 23 минуты. Также bu yoqga YouTube, Waze, также boshqa приложение ham qo'yib ketaveraman, ahamiyat beringlar, juda yam удобно. Misol uchun, yo'lda ketyapsizlar, ekranga bundoq qarab o'tirmaysizlar. Bu joyga boradigan bo'lsanglar, oldinglarda полноценный ko'rsatib turadi yo'llarni, chapga, o'ngga qayrilib ketaverasizlar. И сопровождение ham bor, и голосовой сопровождение ham bor, удобный bo'ldi. Kimga agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, профессионально, именно профессионально, garantiyasi bilan butun umrga и полностью настройка si bilan mashina, o'zimga telefon qilaveringlar, kelaveringlar.